Rasprojamiz davom etadi. Atiga $1700 mana shu yurib turgan Nahadu metan gazlari bilan Matiz avtomobilini berib yuboramiz. 2006-yilda ishlab chiqarilgan lyuks konditsionerli prostoy bamper taqib qo'yilgan, atak gidravlika, konditsioner hamma narsasi bor. Probegi keladigan bo'lsak, probegi 257 ming kilometr. Mashinamizda ekonom paket yoqilgan, ya'ni metan gaz o'rnatilgan, motor hadoyida hech qanaqa muammosi yo'q ekan. Kraskasiga keladigan bo'lsak, tomdan pasti asvejit bo'lgan, bo'yalgan. Endi $1700 ga yana nima bersin o'rtoqlar. Balon holatlariga keladigan bo'lsak, orqa ikkita balon yangi holatda, chiroyli diskalar bilan. Oldi xaparoq ekan, ikkita balon taqib olish kerak. Saloniga keladigan bo'lsak, saloni ham akkuratli, normalniy holatda turibdi. Teskiroq bo'lsa ham chexoli bor. Jam unaqa yomon bo'lib ketmagan. Narxi bor yo'g'i $1700. Mashina faqat naqd pulga sotiladi. Telefon raqamlarini video opisaniyasida va video kommentariyasida qoldiramiz. Qiziqqan aloqaga chiqinglar, kelinglar, ko'ringlar, baraka qilib olib ketinglar. Manzil Toshkent shahar. Videoni arzonchi Matiz qidirib yurgan tanishlarga shundoq otib yuboramiz.